Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, yosh kitobxonlar, Orif aka, xush kelibsiz. Bugun ko'rsatuvimiz mutolaa madaniyati, ya'ni O'zbekistonda kitobxonlikni ommalashtirish va rag'batlantirish davr taqozosi degan o'ta muhim va mana shu hech bir mubolag'asi yoshlarning kelajagini hal qiladigan mavzuga bag'ishlanadi. Marhamat, balkim sal mubolag'a qilib yuborgan bo'lsam, to'g'rilab keting. Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar, aziz ishtirokchilar, aziz tinglovchilar. Juda muhim va o'ta dolzarb mavzu tanlanganligini ko'rib, kuzatib turibmiz va mana shu ko'rsatuvga bevosita ishtirokchi bo'lib yoki bir o'z munosabatini bildiradigan inson sifatida taklif qilinganligimiz uchun ham minnatdorman. Men aytmoqchimanki, bu kitobxonlik madaniyati deyapmiz, kitobxonlikni ommalashtirish deyapmiz. E'tibor qilsak, agar muhtaram prezidentimizning har bir chiqishlarida bot-bot takrorlanadigan narsa ham aynan kitobxonlik bo'lyapti. Aynan yoshlarning taqdiri bo'lyapti. Yana o'sha yoshlarning taqdiriga bog'lab aytadigan bo'lsak ham, kitobxonliksiz bir obod bo'lgan taqdirni, masalan, yosh bir insonning taqdirini obod bo'lganini tasavvur qila olmaymiz. Demakki, kitobxonlik shu darajada katta bir masala ekanligini va bu masalaga muhtaram prezidentimizdan tortib har bir oilaning bir ustuni otasi bo'lar, ona bo'lar yoki bobo yoki buvi bo'lar, barcha-barchaning zimmasiga, yelkasiga katta bir mas'uliyat yuklanishini chuqur his qilishimiz kerak va men ko'p joylarda mana shu mavzudagi suhbatlarga ro'bora kelganimda ham aytamanki, o'zimiz kitobxon bo'laylik, yoshlarimizga o'zimiz kitobxon bo'lib beraylik, keyin ularni kitobdan ajratib olishdi, ba'zida yordam so'rab qolish ham hech gap emas deyman. O'zimizni kitobxonligimizni ham ko'paytirishimiz kerak. Ularni ko'z o'ngida kitobxon otam yoki kitobxon onam kitobxon-ku mana, otam kitobxon-ku deganday bir nazar yoki bir qarash ko'z o'ngida paydo bo'lsa, tabiiyki ular mana shu nima deydi, qo'l telefonlardan yoki bo'lmasa o'sha internetdan yoki telefon o'yinlaridan o'zini chetroqqa olib, ayniqsa keyingi paytlarda rivojlanib ketdi. Va keyin aytishadiki, 7 ta mo'jiza bor deyishadi-da. 8-chi mo'jiza bu kitob deyishadi. Men 8-chi mo'jiza kitob degan so'zga qo'shilgim kelmaydi. O'sha mo'jizalarning eng avvalda turgan kitob, birinchi mo'jiza kitob degim keladi. Ikromxon aka, mana men hozir aytdim, yoshlarni taqdirini hal qiladigan birlamchi va yagona omil bu kitobxonlik dedim. Bu to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Bugungi dunyo taraqqiyotidan kelib chiqib bir masalaga yondashlaylik. Toki bu har bir oilada hayot-mamot masalasiga aylansin kitobxonlik. Marhamat. Albatta, bugungi mavzu juda yaxshi mavzu bo'pti, juda ham dolzarb. Bizning mamlakatimiz uchun, xalqimiz uchun o'ta juda ham dolzarb deb hisoblayman. Mana juda ko'p dunyo mamlakatlarini kezgan, inson sifatida o'qigan, tadbirkorlik bilan shug'ullangan inson sifatida shuni ayta olamanki, o'sha rivojlangan davlatlarni har qanaqa o'rganganimda asosiy faktorlari ilm bilan, kitob bilan, o'qishlar bilan bog'liq. Chambarchas bog'liq, ya'ni juda ham chambarchas bog'liq. Shu o'sha davlatlarda yashaganlarimda ham hatto ertalablarda har bir odamni 90% metroda ketganda gazeta o'qib ketadi. Kitob o'qib ketadi yo hech bo'lmaganda gazeta. Men salon Londonda yashaganimda metro degan gazeta bor. U ertalab har kuni metrodan kirishda oldi qo'yib qo'yadi, tekin. Tekin tarqatiladi. O'sha do'stlar bor, o'shani qo'yib qo'yadi. Tushdan oldin hamma odam olib ketadi. Eng hech narsa qilmagan odam shundan olib bugungi yangiliklar, kundagi voqealarni ko'rib ketadi. Eng qilmagan odam, qolganlari o'zi doimiy ravishda kitoblari bilan nimalari bilan yuradi va o'sha oxirgi taraqqiyotni qarasak, oxirgi paytdagi Hindistonni, Xitoyni juda katta natijalarni erishin tagida kitobxonlik ilmi bilan bog'liq narsalar yotibdi. Va psixologiyada ham shu ma'lumki, agar insonda kitobda o'qiganchalik taassurotlar va yaxshi ijobiy energiya ololmas ekan, kompyuterda ko'rgani bilan, smartfonda ko'rgani bilan kitobdagi bir natija bermas ekan. Shuncha ham bundan ham bilsa bo'ladiki, demak, eng dunyodagi musulmonlar uchun eng qadrli bo'lgan kitob ham bu kitob, Qur'on ham kitob shaklida nozil bo'lgan bizga. Shundan kelib chiqadigan bo'lsa, demak, kitobning o'rni beqiyosligi, undagi ma'lumotlarni beqiyosligi shundan bilinadi. Endi bizni masalan bir misol keltiringchi, shu kitobxonlik shu mamlakatdagi, mana biz aytamizku, savodsizlik, byurokratiya,
har xil nima deydi illatlar bor hayotimizda o'zimiz yaratib olgan taraqqiyot ishsizlik degan muammolar bor. Mana shularni kitobxonlik uzil kesil hal qilib bergan mamlakat bormi? Bor, juda ko'p mamlakatlar, rivojlangan mamlakatlar aksari shu asosida bo'lgan. Aksari hammasi shuni asosida qurilgan. Ya'ni bu kitob nima degani? Masalan, oddiyroq tushuntiradigan bo'lsak, bitta baza bor. Bazaning ichida qanchalik ko'p oddiy tovarlar ko'p bo'ladigan bo'lsa, kelgan odamga taklif nima bo'ladi? Insonni ham shunaqa deb bitta baza deb hisoblasak, qanchalik ko'p ma'lumotlarga ega bo'lsa, bu ma'lumotlar nima degani? Tarixdan o'rganilgan ilmlarni jamlangan bir qomusnomasi deydi. To'g'ri. Uni demak, o'zini bazasida bo'lsa, u bazasi gapirgan insonga nisbatan o'sha bazasidan olib qiladi. U aldanmaydi. Nima uchun? Chunki bu tarixdan ko'p narsani o'rgangan va unga javob beradi. Demak, bu ilmlilik, kasbga bo'lgan munosabat, o'sha byurokratiya juda ko'p narsalarni oldin oladi va fanni rivojlanishini, kasblarni rivojlanishi, taraqqiy qilishini va maydakashlikni oladi bu. Ko'p o'qigan odam maydakash bo'lmaydi. Kattaroq fikrlaydi. Juda katta fikrlaydi. Tafakkuri juda ham katta fikrlaydi va bo'ladigan voqealarga har xil munosabat bera oladi. U bitta munosabatda qotib qolmaydi-da, ya'ni qotib qoladi ilm kam. Bu kitobxon odam juda atroflicha buni ko'ra oladi. Har bir odamni fikridan, boshqa odamning nazaridan, nuqtai nazardan qaray oladi. Va o'sha nuqtai nazardan qaray olishi o'rtadagi dialogga, tushunishga olib keladi. Bu konfliktlarga olib kelmaydi. Bir-biriga nisbatan hurmat olib keladi va uni tushuna olishi o'rtadagi demak isloq qilishga olib keladi. Bu narsa rivojlanishga olib keladi. Masalan, o'sha chet eldagi majlislarni, nimalarni ko'rsak, bir-birini hurmat qilishi ilm ko'pligidan-da bo'ladi. Mana gapiradi, hazm qila oladi nimalarni. Tanqidlar hazm qila oladi, chunki uni nuqtai nazarini tushunadi va uni argumentlar beradi. Argumentlaganda, demak, ilmiy salohiyat bilan gapiradi. Men bu sohada men eng katta ustoz deb shayx hazratlarini bilaman. O'tib ketgan shayx hazrat rahmatli. Ularning men gaplarini ko'p eshitganman. Ular har bir gaplariga argument bilan gapirardilar. Masalan, bitta voqeani aytardilar-da, bu voqeaga mana bu joyda mamlaqa deb aytilgan nimalarni keltiriladi, hadislarni keltiriladi, keyin uni yoritib berardilar. Ya'ni bu o'zlaridan emas, ko'proq ilmiy olingan bilimni olib bittalab qo'yib berardilar. Asoslab berardilar. Shuning uchun ularga nisbatan uncha-muncha odam gapira olmadi. Chunki o'ta darajada ilmlari katta va ba'zilarida juda ko'p kitoblar nimalari bor edi buni. Endi u kishi doim o'sha ta'kidlagan, buni mana inglizlar ham tan olyapti. Dunyodagi matematika bo'ladimi, geografiya bo'ladimi, yoki astronomiya bo'ladimi, tibbiyot bo'ladimi? Yoki geodeziya bo'ladimi, hammasiga bizni ajdodlarimiz asos solgan Xorazmiydi, mana ularni o'zi tan olyapti. Shu odamlar bo'lmaganda deyapti. Albatta. Kompas ham bo'lmasdi, hozirgi uyali aloqa ham bo'lmasdi, deyapti-da. 10-asrda, 10-asrda qirol, Angliyaning qiroli Georg Richard yo Gersi qaysir qirol Andalusiyaga qizini yuborgan. Ilm shunchalik kuchli bo'lgan musulmon davlatda, Ispaniya unda Andalusiya deb hisoblangan, yozgan xati bor menda, bitta o'qiganimda. Hazrat, bizi farzandimizni ilmli bo'lishga, sababchi bo'lishga iltimos yordam beringlar, biz qizimizni sizlarga yuboramiz va nihoyatda iltimos sizdan bizga yordam beringlar deb xat yozgan. Endi yillar o'tgan holatda ular bu ilmni olib ketib qolishdi-da bizdan. Biz qolib ketdik. Muammo shunda. Endi salgina o'sha bir ma'lum bir tarixiy sabablar bo'ldi. Endi jadid bobolarimizni ham albatta esga olamiz. Ular orzu qilgan. Men doim aytaman-da, hali Behbudiy bobomiz borib, dunyo kezib juda orzu qilganda samolyotlarni ko'rib, paraxodlarni, parovozlarni ko'rib, bizni ahvolimizni ko'rib nihoyatda achinganda, nimaga biz bunday ahvol? Ko'r bizning ahvolimiz g'aflatda qanday yotamiz deb. Xo'sh, mana yoshlar. Hozir shu marhamat do'stim. O'zi mana bilamiz, 3-chi dunyo davlatlari, 2-chi dunyo davlatlar. Mana shu oxirgi 50 yilda taraqqiy etgan va dunyoda o'zini texnologik taraqqiyoti bilan yoki ilmi bilan o'zini ko'rsatgan davlatlarni o'sha rivojlanish bosqichlariga e'tibor qiladigan bo'lsak, birinchi ular ta'limni isloq qilish, xuddi kitobxonlikni targ'ib qilish bilan erishganda. Ta'lim o'z-o'zidan bu kitob degani. Bu endi kitob deganda biz faqat badiiy asarlar emas, turfa xil kitoblarni nazar tutyapmiz va ana shundagina ular qisqa, endi baribir dunyo tarixini olib qaraydigan bo'lsa 50 yil qisqa muddat hisoblanadi. Bugun mana Singapur kabi davlatlar, mana Hindiston,
yoki mana Janubiy Koreya deymizmi, Yaponiya deymizmi? 40 yil, 30 yilda ular shunga erishdi. 40-30 yilda mana shu ta'limni isloq qilish bilan, kitobni teng targ'ib qilish bilan, bularda bilsangiz, juda katta dasturlar ishlaydi. Bolalar adabiyoti bo'yicha, kutubxonalar rivojlantirish bo'yicha, umuman kitobxonlik madaniyatini shakllantirish bo'yicha juda katta mafkura, juda katta davlat dasturlari va investitsiya juda muhim rol o'ynagan. Va menimcha doim o'zi aslida kitob va kitobxonlik madaniyatini rivojlantirishga ajratilgan pul mablag'larini xuddi deylik kimyo sanoatiga yoki neft gaz sohasiga kiritilgan investitsiyadan ahamiyati kichkina emas. Yuqori ko'p keladi. Yuqori. Shuning uchun intellektiga human resource, ya'ni dunyoda hozir inson resursidan kuchliroq resurs yo'q. Shunday. Endi sizlar yoshlar shuni anglab tezroq yetishlaring kerakdi, chunki hozir ko'ryapsiz-ku, mana boya men bir savol bermadim, hozir bitta roligimiz bor. Eng shiddat bilan rivojlanayotgan, butun dunyoni lol qoldiryapti. Mana BYD Yevropaga kirib bordi, hozir ularda juda katta tashvish. Bu arzon, sifatli nima qilamiz endi deyapti. Zavodlarimiz nima bo'ladi desa, endi haydovchisiz mashinalar yuboryapti haligi. O'zi yuradigan. Eng ko'p o'qiydigan millat bugun birinchi o'rinda Hindiston deysiz, umuman olganda Xitoy. Bolalar 10 soat o'qiydi bog'chadan boshlab. Shafqatsizroq tuyulishi mumkin, lekin zamon talabi shu bitta roligimiz bordi, bu endi internetda ham bor. Mana 10 ta eng kuchli mamlakat. Biz zudlik bilan kirib olishimiz kerak kitobxon mamlakatlarning ichiga. Kitobni eng ko'p o'qiydigan davlatlar. 10 tasini aytib bersam bo'ladi. 10-chi o'rinda Kanada. 9-chi o'rinda Meksika. 8-chi o'rinda Braziliya. 7-chi o'rinda Argentina. Hali bironta musulmon mamlakatni aytmadik atini. 6-chi o'rinda AQSh. 5-chi o'rinda Buyuk Britaniya. 4-chi o'rinda Italiya. 3-chi o'rinda Ispaniya. 2-chi o'rinda Rossiya. 1-chi o'rinda qaysi mamlakatning iqtisodi kundan-kunga rivojlanib kuchayib ketyapti? 1-chi o'rinda Xitoy. 1-chi o'rinda Xitoy. Mana qarang. Endi buni birro tekshirib olish kerak bu informatsiyani. Yo, bu informatsiya internetda bor. Mana bu internetda hamma joyda e'lon qilinadi. Xitoyda Hindiston bo'lgan, baribir birro tekshirib olish kerak mana. Mana bu internetda bor. Kanada 4-1, Meksika 4-2, Braziliya 4-3, Argentina 4-4, SH 4-5, Velikabraziya 4-6, Italiya, Ispaniya, Rossiya, Xitoy. Bu dunyo tekshirib qaysi mezonlar asosida kitobxonlik belgilanyapti boshqa? Yo'q, endi dunyoda kitobxonlik yili o'tkaziladi, poytaxt o'tkaziladi. Umuman kitobxonlik. Biz bularga faqat endi masalan odam soniga nisbatan olib qaraydigan bo'lsa, Xitoy shusiz ham bo'ladi kitobxon. Yo'q, Xitoyda bilasizmi do'stim? Kishiga nisbatan olinadi. Umuman shu ma'noda Xitoyda yosh bolalarni ko'rdingiz, bitta roligimiz bor edi, bir qo'liga kitob, bir qo'liga og'ir to'rtta g'ish qo'yib, bola yig'layapti. Qaysi hayotni tanlaysan deyapti. Mardikorchilikdimi, og'ir mehnatdimi yo texnologiyanimi deyapti. Albatta bola texnologiyani. Xitoy shuning uchun ham shiddat bilan rivojlandi. Xo'sh, marhamat. Marhamat. Aytilgan rolikka munosabat tarzida ham bu tajriba umuman dunyo xalqlarida ko'p kuzatiladi. Ya'ni bizlar sentyabr oyida agar o'qish boshlandi deyilganda hamma o'qishga borayotgan payti bizda ko'pincha tashkiliy masalalarga ko'p e'tibor qaratiladi. O'z aslida masalan sinf uchun nima kerak, kim guruh rahbari bo'ladi va buna mustaqillik darslari deb turib, bu vatanparvarlik albatta yaxshi, lekin baribir unga bir amaliy ifoda sifatida qaralish kerak. Masalan, chet davlatlarda xuddi shunaqa rolik misolda olib qaraydigan bo'lsak, aynan otaning mehnati, ona shu farzand uchun qanaqa kuyinib ishlayapti va qayerlarda ishlayapti. Shunaqa ijtimoiy roliklarni ularga berish orqali bolaning o'qishiga bir fikr uyg'otadi. Rag'bat uyg'otadi va ta'sirini. Demak, men o'qisam, demak, men qiyinlanib, botqoqliklarda ishlaganlarni ko'rsatishgan
va bolalar yig'layapti shuni ko'rib. O'qishga bo'lgan oldingi rag'batni ehtimolki mana shu sinfga borayotganda balki undan ham oldinroq. Lekin o'sha payti kattaroq bir urg'u bilan shunga e'tibor qaratish kerakdir. Shunaqa bir ruhlantirish uchun shu ota-ona uchun qanaqa yugurayotganini va uning kelajagi uchun qanaqa harakat qilayotganini balki singdirib qo'yish uchun shunaqa bir jarayonlarni, shunaqa bir amaliy tajribalarni balki qo'llash kerakdir. Qo'llash kerak emas, qo'llashimiz shart endi chunki boshqa yo'l yo'q, boshqa yo'l yo'q kitobxonlikdan boshqa. Sizda bo'lsa yoshligimizda o'sha SSR vaqtida kosmonavt bo'laman derdi hamma. Odamda da motivatsiya bor, shiddat bor edi. O'sha shiddat havas ham bo'lgan. O'sha shiddatlarni hozir shakllantirish kerak. Yana yo'nalishlar bor, lekin o'sha shiddatlar yo'q hozir bolalarda men ko'rmaymiz. Unaqa mana shu fikrga qarshi fikr bor edi menda. Mana hozir yoshlarning qo'lida hamma gadjetlarni ko'rib, xuddiki bu gadjetlardan qandaydir o'yinlar sifatida foydalanadi degan fikr aksariyat yoshi katta insonlarda shu narsa shakllanib qolgan, lekin to'g'ri bunda o'yin o'ynash mumkin, ijtimoiy tarmoqda foyda shu kabi kitob ham o'qish mumkinda bunda. Hozirgi kunda O'zbekiston miqyosida oladigan bo'lsak, aksariyat yoshlar an'anaviy tarzda qo'liga bosma nashrlarni olib kitob o'qigandan ko'ra mana shu gadjetlar orqali deylik elektron kitob o'qish mumkin, audio kitob o'qish mumkin. Bularning soni bosma nashrlarni o'qiyotgan yoshlar sonidan anchagina ko'pni tashkil qiladi. Misol uchun mana oddiygina akalarimiz yaratgan mutola platformasini oladigan bo'lsak, 500,000 oshiq shu vaqtga qadar qamrovga ega bo'lgan. Bundan tashqari misol uchun kitobxon yoshlar ligasi degan bizni o'zimizni tanlovimiz bor, kitobxonlikka qaratilgan. Bu ham deylik hozirga qadar har 3 oyda o'tkazib keladigan bo'lsak, shu vaqtga qadar 500 mingga yaqin yoshlarni qamrab oldi. Bundan ko'rinadiki, O'zbekistonda hozirgi kunda yoshlarning kitobga bo'lgan qiziqishi anchagina yuqori deb bemalol ayta olamiz. Keyin yana bitta fikr aytmoqchi edim. O'zi bugun zalda yana bitta shu kitob o'qimaydiganroq bolalardan, zamonaviy shu aytamiz-ku, bolalardan bo'lganda ular fikrini eshitsak ham yaxshi edi. Nimaga desa, mana bizni hammamiz hozir bir yoqadan boshqarib kitob o'qish kerak, kitob o'qiyapmiz-da. Lekin maktab yoshidagi bolalarni so'rasangiz, ularning orzulari, maqsadlari boshqacharoq, ular boshqa narsalarni ko'rib katta bo'lishyapti-da. Ya'ni masalan, misol uchun qarang, kitobni biz odatda kitob va aytaylik achki taqqan bola o'qib yuradi, ko'p narsaga erisha olmagan bola ko'rinishda tasavvur qilinadi-da nimagadir. Bizda mana shunaqa reklama qiladi. Ya'ni har qanaqa ijtimoiy roliklarda yaxshi o'qiydigan bola bu albatta achki taqish kerak, bo'shangroq, bo'shangroq, kaltayib gap eshitadigan bola. Bizda mana mutolaa loyihasida hozir nima qilyapmiz? Stereotiplarni sindirishga harakat qilamiz. To'g'ri. Bu nima degani? Bu birinchi stereotip, mana hozir ko'pchilik men eshitaman, kitob albatta o'qish kerak, uni hidi o'zgacha degan narsalar bor. Lekin kitobni har qanaqa turdagi audio bo'ladimi, elektron bo'ladimi bo'lsin, u kitob. Undan eng asosiy maqsad informatsiyani yetkazib berishi bo'ldi. To'g'ri. Bizda mana mutolaada mana shu narsani qo'yamiz. Bu birinchisi. Ikkinchi narsa, hozir zamon shunaqa tezlashganki, mana siz balki sizda bordir vaqtingiz, imkoniyatingiz, lekin mana men shaxsan bir kunda 1 soat ajrata olmayman o'tirib kitob o'qishga. Yoki juda ko'pchilik ishlaydigan odamlar o'tirib kitob o'qishga vaqti yo'q. Ular yo'lda, probkada, misol uchun boshqa ish qilayotganda, sportda eshita oladi kitobni. Ya'ni kitobga bo'lgan ehtiyoj yo'qolgani yo'q. Shuning uchun mana prezidentimizning yoshlar uchun 1000 kitob degan qarorni bizga tarixiy qaror, buni men bemalol ayta olaman. Bizga shunaqa imkoniyat qilib berdilar, mana mutolaani yaratdik. Mutolaada hozir hamma o'sha App Store'dan yoki Google Play'dan yuklab olib, bepulga sifatli ovozlarda audio kitobdan eshitsa bo'ladi. Hozir mana do'stimiz aytdilar, 550 mingdan ko'p yuzurimiz bor 4 oyda. Bizni to'g'risi kutmagandik. Biz endi bir yilda 1,5 millionga chiqsak deb o'ylardik. 4 oyda 500,000dan ko'p kitobxon bor. 1,000,000dan ko'p kitob o'qilyapti-da. Biz endi bundan to'g'risi rosa xursand bo'ldik. Bo'larkan-ku, misol 1,000,000 ham qilsak bo'lardi. Fikrga qo'shilaman, lekin kitobni baribir o'rni boshqa. Men buni yo'q, bitta narsa qarang, men aka. Men o'z bu diskussiyani bo'lishi o'zi noto'g'ri. Ya'ni qog'oz kitobmi, audio kitobmi degan. Bu emas, kitob. Ha, to'g'ri. Kitob kerak. Endi keyingi masalaga o'tamiz degandek. Men fikrim bilan qog'oz kitobdan ko'ra audio kitob yaxshiroq. Hamma mutolaaga kirsin. Qog'oz kitoblar endi kerak emas bizga. Demoqchimasiz? Do'stim, meni xavotirga soladi. Katta avlod vakili sifatida. Men hali Yaponiyada ham bir roligimiz bor edi. Siz aytganda hamma bolalar kitob o'qib ketyapti metroda, lekin telefonda ham o'qiydi hozir. Mani o'zim ham ko'zimni ochishim bilan o'zimizni saytlarga kiraman, nima bo'ldi ekan, Amerikada nima bo'ldi, ko'zimni ochishim bilan hali yotishim bilan, chunki har xil voqealar bo'lib ketyapti-da. Man nimadan sal boya agar shunaqa bo'lsa, man juda xursand bo'laman.
qani endi shu yoshlarimiz anglab yetgan bo'lsa, sizlar anglagan bo'lsalaring bo'ldi. Bilimsiz kelajak yo'q deganida endi shu kitob orqalimi, tajriba orqalimi, chunki zamonaviy bilimsiz kelajak yo'q. Men nimaga cho'chiyman? Hammasi bizada metroda qarab ketaman. 150% desam ham mana shunday. Hamma men ham telefonda bu. Siz ham yurasiz shunaqa. Bir tashqaridan kelsa, bir boshqa sayyoradan juda g'alati tuyulsa kerak. Nima ularni qo'lida deb. Lekin aksariyati hali odamlarni qanaqadir og'sar qilib ko'rsatadigan bir nima deydi, bir g'alati, bir nima deydi, bir g'alati shivolada gapiradigan o'shalar bilan vaqt o'tib qolsa bu juda katta yo'qotish bo'lmasmikin deb men qo'rqaman. Bo'ldi, boshqa gap yo'q. Ertaga xitoylik yoshlarga sizlar raqobat qila olasizlarmi? Ana shu bizani o'ylaydi. Mana shu fikringiz. Masalasida to'g'ri aytdi, qahramonlar. Masalan, Elon Musk eng ko'p kitob o'qiydiganlardan bittasi. U rekomendatsiya bergan, men kitoblarni o'qiyman. Biznesmenlarni hammasi rekomendatsiya beradi. Lekin tavsiya beradi. Lekin o'shalarni, o'shanga odamlarni ko'rsatish kerak-da. Bular aytgandek, shu kitob o'qiydigan odam bo'shang emas, u juda ham rivojlangan, zukko. YouTube bilan bir g'alati qilib olishadi. Qanaqa millilikda? O'sha stereotipdan o'tib qolmaydimi sizlarga? Katta kostyumlarni kiyib chiqadigan bo'ldi. G'alati olib tashlash kerak. Endi bitta narsa-da, biz ularni qancha yomon degan bilan. Yo, yomon demayapmiz. Umuman aytmoqchiman-da, ya'ni ular bor, biz ulardan to'g'ri usulda foydalanishimiz kerak. Biz nima qilamiz? Biz ularni chaqiryapmiz, do'stim, keling. Mana mana qanaqa narsa bor, mana mutolaa proyekti bor, mana yoshlar agentligida mana qanaqa loyihalarimiz bor. Keling, shuni ko'proq targ'ibot qilib bering. Ya'ni odamlar ularni kuzatyaptimi? Demak, ulardan biz to'g'ri foydalanishimiz kerak. Bir vaqtda o'zida ham ularga tushuntirib ketamiz. Do'ppini mana bunaqa kiyish bilan bu anaqa kulgili narsa bo'lib qolmaydi. Keyin mamnun o'qigan yoki mana bu odam bilan ishlagan degan bir tavsiyani beraman. Yo, yoshlar shularni ta'sir doirasiga tushib shu darajada qop ketmaydimi? Yo, menimcha qop ketmaydi. Yo, men xavotir qolmagan bo'lsa bo'ldi. Mana 10 yil oldin yoki biz yoshroq paytlarimizda 90-yillarda ilmli odamlar haqiqatda qadr topmagan davrlar bo'ldi. Masalan, o'qituvchini oyligi juda past bo'lgan payt, olim, professorlarni oyligi juda past bo'lib, ko'pchilik olim ustozlarimiz ishdan bo'shab bozorga chiqib ketgan paytlarni ko'zimiz bilan ko'rdik. Ana shu paytlarda ommatan kitob o'qishga bo'lgan mehr, kitob uchun g'ayrat yo'qoldi. O'qib olib bo'larmiding degan gap o'sha paytlar uchun aktual bo'ldi, chunki ko'zimiz bilan ko'r. Endi bugun hozir ilm sohasidagi odamlarni oyligi ham, daromadi ham, nufuzi ham ancha ko'tarildi. Kitob o'qish bilan bir nimaga erishish mumkinligi uchun trik nimalar primer namunalar paydo bo'ldi bizda. Endi vaziyat o'zgaryapti. Buni ham ochiq tan olishimiz kerak. Bugun endi kitob o'qish ehtiyojga aylanib boryapti. Xohlaydimi yo'qmi? Ehtiyojga aylandi. Endi mana shu ehtiyojli paytda biz to'g'ri vaziyatdan foydalanib, to'g'ri dasturni ishga solib, to'g'ri yo'naltirib bersak bo'ldi. Boya o'zingiz juda qimmatli fikr aytdingiz, do'stim. O'sha ta'lim degani u keng ma'noda-da. U kitobni mayli elektron shakli bo'ladimi, yozmami, u hammasini o'zini o'rni bor. Lekin eng muhimi o'sha ta'lim degani savodxonlik, bu kitob. O'sha orqali hamma mamlakatlar o'sha nima deydi, og'ir ahvoldan chiqib ketdi-da, lekin ularda ommaviy bo'ldi kitobxonlik. Fanatizm darajasiga ko'tarildi desam balkim mubolag'a bo'ladi, lekin kitobxonlik butun millatni umummilliy orfaga harakatiga aylandi. Tamom, hech kim to'xtamadi, to'xtashga haqqi ham, ayniqsa Yaponiyada. Marhamat do'stim. Assalomu alaykum. Ishlayapti. Assalomu alaykum. Hozir bugungi mavzuimiz juda qiziq mavzu ekan. Aynan projektlarga, bularni fikrlariga, ya'ni bosma nashr yoki boshqa kitoblar dedilar. Bizada odatda ko'nikmalar bor. O'qib tushunish, eshitib tushunish. Ya'ni bugun kimdadir eshitib tushunish ko'nikmasi yaxshi rivojlangan, kimdir o'qib tushunish ko'nikmasi rivojlangan. Misol uchun men o'zim har doim kitobni sotib olib, uni chizib, mazza qilib o'qishni har doim o'zimga afzal ko'raman. Mutolaadan foydalanaman. Mutolaa loyihasi hozir kundagi respublikamizdagi birinchi raqamli yoshlar uchun yaxshi platforma ga aylandi. O'sha aytganingizdek, har bir narsasiga e'tibor berilyapti. Bu yaxshi. Baribir kitobni o'zini olib o'qigani sizga boshqacha mazza beradi. Inglizcha relax qilasiz. Ya'ni uni o'qib siz mazza qilasiz-da, chin ma'noda. Keyin yana vaqt masalasi, kitobni o'qish deyshti. Ya'ni bizada odatda menda ham bo'lardi, shu anaqani yomon fazilatni o'zimdan olib tashlagan. Ya'ni biz kitob o'qish uchun qulay vaqt qidiramiz.
ertalab yoki abituriyentga vaqtim ko'proq bo'lgan paytda bu eng katta xato. Ya'ni bizda har doim qulay vaqt bo'lmaydi, chunki biz ishli, o'qishli, kommunikativ faol odam bo'lganimizdan keyin o'zimiz uchun ya'ni 2 soat, 3 soat bo'sh vaqt topa olmaymiz. Shuning uchun men o'zim har doim bo'sh vaqt qidirmaymanda, qaysi vaqt bo'sh bo'lsam, yonimda o'sha kitobni olaman yoki bo'lmagan paytda u kitobni elektroni har doim o'zimni saqlangan xabarlarimda turadi. Ya'ni qayerga keldim belgilab olaman, odatda iloji boricha bobini tugataman. Shu bo'yicha yaxshi bu aytganingizdek kitob shakllantiradi. Yana bir narsa kitobxonlik madaniyati deyapmiz. Ya'ni kitobxonlik madaniyati ko'proq targ'ib qilish kerak, uni yoshlar orasida ommalashtirish kerak deyapmiz. Yaqinda men o'zimni soham bo'yicha Sudan darsligini tahlil qildim. Sudan darsligini tahlil qilganimda kitob o'quvchi, ya'ni kitobdan foydalanish yo'riqnoma bor. U kitobni chizmasligi, kitobdan qanday foydalanish, kitobni quruq joyda qo'yishligi. Yana menda eng achinarli jihati, men o'zim Toshkent shahrida ko'p kutubxonalarda o'zim o'qiydigan oliygoh kutubxona darsliklar yoki badiiy adabiyotda foydalanganimda kitobni yuzlarini yulib olishadi. Bu kitobxonlik madaniyatini shakllanmaganligi. Salkam oliy ma'lumotli mutaxassislarda yoki odamlarda. Bu kitobga bo'lgan munosabat, ya'ni kitobxonlik madaniyatini shakllanmaganlik hisoblanadi. Kitoblarni ko'raman, orqa yoki chizib tashlashadi yoki yirtib olishadi yoki bo'yashadi. Bu kitobxonlik madaniyati shakllanmagan. Ya'ni biz yana bir narsa yoshlar deyapmiz. Yoshlarga yo'l ko'rsatadigan bevosita kattalar bor. Ota-onalar, o'qituvchilar. Bugun qayerda ko'rsak, ijtimoiy tarmoqlarda ham yoki suhbatlarda ham ko'rsak, yoshlar aynib ketyapti. Yo'q, yoshlarni yo'l ko'rsatadigan ota-onalar bor, kattalar bor. Nimaga biz ularni aynib ketdik? Balki unga yosh kattalarning o'zi sababchidir. Ularga to'g'ri yo'l ko'rsatmayotgandir. Yana bir ana Konstantin qo'shig'i bor. Ya'ni kitob o'qi deysiz, lekin sizni bir marta kitob o'qib o'tirganingiz ko'rmayman deydi. Ya'ni biz bugun bolamizga kitob o'qi yoki boshqa narsa qidi ishdan oldin biz o'zimiz namuna sifatida bo'lishimiz kerak. Misol uchun men uyga borgan paytimda har doim uyga borganimda kitoblar olib boraman. Ya'ni 2 haftada bir uyga borsam, o'zim olgan, o'qib tugatgan kitoblarimni borib kitob javonimga qo'yib, shu bahonada kitobni ham targ'ib qilaman. Toma-toma ko'l bo'lar degan tushuncha bor. Ya'ni har doim biz sekin-sekin borsak, ya'ni bizni o'sha hozir biz 10-talikda yo'qmiz. Sekin-sekin bu o'zini ko'rsatkichlarini yillar o'tgandan keyin ko'rsatib boradi. Chunki ilmni mevasi har doim bugun o'qisangiz bugun meva bermaydi. Misol uchun bugun qayergadir borishlasangiz bugun pul topishingiz mumkin. Lekin ilm bugun kitob o'qib turib, misol uchun bugun pul topolmaysiz. Menda xuddi shunaqa bo'lgan. Ya'ni men kitob o'qiganman, lekin kitob o'qishim davomida men Zuka kitobxonda qatnashganman, o'rinlar olganmiz, 3-chi o'rin, 2-chi o'rinlar olganmiz. Mana kitobni bugun sizga moddiy rag'bati va prezident muhtaram prezidentimiz aynan 2017 yildan boshlab yosh kitobxonman. Mana u rag'batlantirish, yana bir narsani qo'shimcha qilib keltirib o'tmoqchiman. Amerikalik yozuvchi Mark Twenni Shahzoda va Gada kitobida aytadi. Ya'ni men podshoh bo'lsam deydi, xalqimga boshpana va oziq-ovqat berishdan tashqari kitob o'qishga majbur qilaman deydi. Chunki insonni men ko'ngli o'sha qalbi qanchalik och bo'lsin, uni oshqozon to'yganda foydasi yo'q deydi. Ya'ni bu ham bizni o'sha kitob o'qishga, kitobxonlikka qiziqishga va kitobxon yoshlarni o'zimizni atrofimizda birlashtirishga sabab bo'ladi. Yana bir narsa, men o'zim har doim kitob o'qiyotganimda kitobni boshqalarga ulashish uchun, ularni qiziqtirish uchun annotatsiyalar yig'ib olaman. Ya'ni annotatsiya qilib qo'yaman. Ya'ni annotatsiya u kitobning qisqacha mazmun mohiyati. Ya'ni shunday annotatsiya yig'amanki, u men aytib berganimdan keyin u kitobni men tavsiya qilib o'qish kerak. Men odatda ko'proq o'sha Ahmad Lutfiy Qozonchining O'gay ona kitobini aytib bersam, ular o'qib chiqadi, men bilan fikrlashishadi. Ko'rdingiz, mana hozir men xursand bo'ldim. Bu amaliy natija. Orif aka, mana bu juda ham chuqur falsafiy fikrlanyapti-da. Bu haligi bizani haligi o'zimiz qadriyatchalar yasab olganmiz. To'y, hasham, riyokorlik, ko'chaga ko'rpacha yoz birov kelsa, endi unaqa narsalardan odam gapirishga men nomus qilaman. So'z navbati sizga. Qanaq qilib endi bizda haligi ayollarimiz yarim hazil, yarim chin. Nuqul haligi mayda-chuyda narsalar. Men shunaqa deb o'ylab, siz qanaq qilib buni konkurslar o'tkazib, bularni rag'batlantiryapsiz? Haligi eskicha qarashlarni qanaqa sindiryapsiz demoqchiman. Marhamat. Avvalo boya yuqorida aytib o'tdilar, Sadul aka ham aytdilar, hozir do'stimiz ham aytib o'tdilar, oiladan boshlanishi kerak dedilar. Kitobxonlikni 100% bu narsaga qo'shilaman, chunki kitobxonlikni har qayta-qayta ta'kidlaydigan gapim bor. Kitobxonlik hech kim menga majburlamagan, o'zim ko'rib o'qiganman. Aniq esimda 5-sinfda onam o'sha paytda Shaytanat asari to'pga chiqqan paytlar, to'g'ri, ikkinchi kitobi, oyim shu kitobni o'qimagin deb qo'yib qo'yganlar. Va o'sha paytda akam o'qiganini ko'rib, men ham shu kitobni o'qiyman deganman. Biz u paytda ungacha bo'lgan davrda kitoblarni tugatib bo'lganmiz o'zimizning yoshimizdagi. Va onamni har doim aytadigan gaplari bor edi. Nima bo'lsa ham,
qanaqa bo'lsa ham kitob o'qigan odam yutib chiqadi dedi. Albatta. Va esimda bor, bir marta mana shu ustoz aytib o'tdilar, Sadul aka, imij yo'qolib qoldi dedilar-da. Akam biz ko'chada yosh bola bo'lib o'ynab yurganmiz, xotiramda shu narsa muhrlanib qolganda, ruchka topilmagan. Shu bolalarning o'rtasida-da shohsanamdan so'ragin, akasida bor, bular o'qiydigan oila deb kulishgan ustimizda. Shunda ich-ichim boshqacha bo'lib ketgan. Nega biz kitob o'qiymiz, biz ulardan yaxshiroq ko'proq narsa bilamiz-ku, lekin biz nega kulgili bo'ldik degan. Va o'sha paytda kitobxonlar, ya'ni kitob o'qiydiganlarni, ilmli odamlarni imiji tushib ketgani yaqqol misol bo'lganda, shu meni xotiramda saqlanib qolgan. Lekin o'sha odamlar hozir faxrlanib ayta olaman. O'sha odamlarni oldida biz shunaqa davrga kelyapmizki, yoshlar shunaqa davrga kelyaptiki, biz ularni oldida imijimiz baland, kitob o'qiganimizga yarasha bir gapni aytganimizda kimdir eshita oladigan davrga tushib qoldik-da. Bir ijtimoiy muhitni bitta pog'onasidan ikkinchi pog'onasiga o'tdik. Va bu narsalarda men bemalol ayta olaman, mana shu kitobxonlik tanlovlari bizga turtki bo'ldi. Kitobxonlik tanlovlari bizni qaytadan kashf qildi deb aytib o'ta olaman. Mana shu Zuko kitobxon, yosh kitobxon, yosh kitobxon oila va hozir aytib o'tdilar, unga yondosh tanlovlar birga kitob o'qiymiz loyihasidan o'sha ko'pgina tanlovlar mana shu kitobxonlarni kashf qilishga, o'zlarini o'zlari shakllantirishga turtki bo'ldi. Oddigina aytib o'tganlaridek, Zuko kitobxon 40 sondagi yosh kitobxon tanlovidagi 40 sondagi kitob o'qiy olmayotgan yosh bemalol bir oyda 3-4 ta kitobni bemalol o'qa oladi va o'shani natijasida moddiy rag'bat ham ola oladi. Misol uchun talaba deylik, u stipendiya, ba'zi talabalar kontrakt, to'lov kontrakt asosida o'qiydi, ba'zilar grant asosida o'qiydi. To'lov kontrakt asosida o'qiydigan talabalar 3 sondagi kitobni o'qib bemalol 6 million 600 jamoasiga to'plab, bemalol o'zlarini cho'ntak xarajatlarini qoplashlari mumkin. Ular jismoniy mehnat qilishlari shart emas. Ular biror bir joyda borib, servis, xizmat ko'rsatishlari shart emas. Uyda o'tirib, bemalol o'zlarining mashg'ulotlaridan tashqari o'tirib kitob o'qishlari mumkin va uni natijasida moddiy mablag' olishlari mumkin. Bu nega kerak emas shu tanlovlar? Nega kerak? Albatta, biz hobbiyimiz, bizning qiziqishimiz, nega o'sha qiziqishlarimiz boshqalar ham o'zlarini qiziqishlarini qilib oylik olishyapti-yu. Kimdir ishlayapti, oylik olyapti, kimdir blogerlik qilyapti, uni orqasidan YouTube pul to'layapti, to'g'rimi? Instagram pul to'layapti. Nega biz o'sha tanlovlarni o'tkazib pul bermasligimiz kerak? Ular o'sha blogerlarga nisbatan ko'proq mehnat qilyapti deb o'ylayman. Endi millat tafakkuri o'satdi bu yerda. Xo'p, byudjetlarni. Xo'p, endi bu yoshlarimiz bu sizni shogirdlaringizmi? Ha, bular Zuko kitobxon loyihasi ishtirokchilari. Aha, bir tanishtiring endi, mana shu bizani kelajagimiz. Bularda ham bir dunyo qarashida bir kecha televizorda, ijtimoiy tarmoqda ko'rdim, mana shunaqa bola, shunaqa gapiryapti endi. U bizaga o'xshagan sharhlovchilar ham umuman uni oldida ip yecholmay qolyapmizda, shu kitobxonlik bo'yicha gapiryapti. Marhamat. Bular Zuko kitobxon loyihasi ishtirokchilari. To'g'ri, avtomobil yutishmagandir. Mana yosh kitobxonda qatnashib zo'r natijaga erishmagandir, lekin men kafolat berib ayta olaman, bular katta bo'lsa, birovni shaxsiyatiga tegadigan, biror bir nojoy ish qiladigan odam bo'lmaydi, chunki bular bitta bo'lsa ham kitob o'qishgan. Boya metroda ketyapmiz, mana shu do'ppili yigitimizni bitta odam ushlab, militsioner ushlab oldida, to'xta, ufq asarni kim yozgan dedi. Yo, hajolam ketib, Saidahmad, Saidahmad deb aytyapti-da. Qoyil, shu yigit aytdimi? Shu yigit aytib o'tdi. Demak, shuni ko'rishimiz mumkinki, biz bolalarga shu loyiha orqali kitob o'qishni o'rgata olyapmiz. Ko'rdingiz, bu juda katta yutuq. Shu yigitimizga men bir so'z beray. Siz Ufq romanini o'qiganmisiz? Avvalambor, assalomu alaykum. Mening ismim Sherxon. Men Ufq trilogiyasining qochoq asarini o'qiganman. Unda qochoq asarida Tursunboy ismli bir bola urushga ketadi. Ammo u urushdan qochib keladi va hatto unda shunday odamiylik ham yo'q bo'ladiki, qamishzorlar orasida berkinib, o'zining onasi o'lgan vaqtida ham hatto o'z onasini janozasiga bormaydi. Men mana shu qochoq asarini Chinor asariga o'xshataman, chunki undagi Chinor asardagi Akbarali ismli Asqat Muxtor Chinor asari. Shunday. Qoyil, marhamat, davom et. O'sha Chinor asari bilan Qochoq asari bir-biriga o'xshash asarlar, chunki ularning bosh qahramonlari bir xil hayot kechirishgan. Tursunboy bilan Akbaralining hayoti bir xil. Akbarali hayotda boshqalar uchun o'lgan, ammo tirik bo'ladi. U otasi bilan birga, otasining do'stligi bilan birga Kumushkonga borganda, kuchli portlash natijasida
otasining do'sti o'ladi, ammo otasining do'stining ustida Akbaralning kimi bo'lgan tufayli odamlar Akbaralni o'ldi deb o'ylaydi va Akbaralga tosh qo'ydirishadi. Akbarali o'shanda o'zini qabrini ko'rib qo'rqib ketadi. U hayotda bor, aslida qolganlar uchun yo'q bo'ladi. Tursunboy ham xuddi shunday, qolganlar uchun o'lgan, aslida bor. O'shaning uchun ikkita asar bir-biriga o'xshash deb hisoblayman. Hozir aktual bo'lgan masalani aytmoqchiman. Bularni hozir Katta rahmat. Ko'rdingizmi qanaqa tafakkur qilyapti? Men hayron qoldim. Menga shu savolni bersa, dafatan o'zim ham shoshib qolishim mumkin edi. Mana tafakkur, mana kitob qanaqa odamni u haqiqiy inson qiladi. Endi bu faqat yeyish, ichishdan iborat emas-ku, chet elda o'qib ketgan, ya'ni qaysi qizimiz bor? Chet elda o'qib ketgan? Bular. Bo'lsa-ki, bugungi mavzu men o'zimni shaxsiy nimamdan kelib chiqdim. Baraka toping do'stim. Siz haqiqiy jurnalist, haqiqiy adabiyotshunos bo'lasiz. O'zi tahlilda o'zidan ko'rinib turibdi. Tan berdim men. Katta rahmat. Marhamat. Mana qishloq qizi, o'zim aslida Xorazmdanman, qishloqdan. Qishloq qizi shaharga kelib, dunyo ko'rib va shaharda mana davlat xizmatida ayol kishi bo'lsam ham barcha erkaklar bilan teng ravishda davlat xizmatida rahbarlik lavozimida ishlab kelishimning sababi ham asli shu kitobdan boshlangan. Chunki yosh umrim maktabda qishloq maktabiga bermay oyi, men shaharga maktabga boraman deb borganmanda kecha soat 3 bo'lib ketardi. O'sha Lev Tolstoyni Tinchlik va Urush va tinchlik asarlarini o'qib yig'lab o'tirardim. Oyim doim urushardi. Maktab o'quvchisi bo'ldim. Maktab davrimizda o'tganmiz. 8-9 sinfda. Shu kitoblar bo'lganda o'sha paytda uyda. O'shani oyim doim aytardilar, "Bolam, senga zarurmi? Uxlagin" dedilar. "Yo, yo, oyi, shu darajada qiziqman, buni oxirini o'qishim kerak. Senga bo'lib bermaydimi? Ustozing buni anaqalarini, betlarini" desa, "Yo, bo'lib berganlar, lekin oxirgacha o'qigim kelyapti" dedilar. Barib kirib yubordilar uxlatgani. Derazaning oldiga borib, ko'chadan stolbadan tushib turgan svetga qarab o'qirdim kitoblarni. Endi demoqchiman, o'sha paytda o'qib, o'sha maktab davrida yaxshi o'qiganligim sababli endi men ham har xil nimalarga qo'shilmasdim-da, ko'proq kitobga anaqalardim. Amerika Qo'shma Shtatlarga maktabga o'qishga konkursdan o'tib ketganman, davlat tomonidan qilingan dastur bo'lgan. O'shanda ham chimadonimda kamida 4-5 ta kitob bo'lgan. Borgan joyimda Amerikada o'sha oilada turganman, 1 yil yashaganman. U yoqda ham borib o'sha kitoblarni o'qishni boshlasam, u yoqda onam aytardi, u yoqda uje internet rivojlangan edi. Bu narsalar internetda ham bordirdi. U yoqda ham maktabda borib bibliotekaga kirib olardimda kitoblarni olib kelib yana uyda o'qirdim. Sport bo'lardi, darslar bo'lardi, baribir kechgacha qolib o'qirdimda. Bor bo'la internetda desa, "Yo, men kitob o'qishim kerak, chunki o'sha asarni o'qiganimda, yig'laganimda, ko'z yosh kitobga oqqanda ko'rganimda kitob men bilan birga his qilyapti bu narsani" deb o'ylardim. Endi mana yaqinda nimaga endi shunaqa davr bo'lar ekanki, bu xatolik bo'lsa kerak, ayol kishi mana oila qurdim, keyin davlat xizmatiga o'tdim, mana Sirojiddin aytib o'tdilar, hozir vaqtimiz yo'q kitob o'qigani. Yaqinda nimaga Oxfordga o'qishga ketdim, Angliyaga borib, o'sha yerda eng dunyoda eng qadimiy bibliotekalardan Bodleian bibliotekasi Oxfordda joylashgan. U bibliotekaga kirgandan keyin odam o'qimasdan iloji yo'q. Kechasi bilan o'tirasan, kofe olib olasan, o'tirib o'qiyverasan. Doim gavjum. Doim gavjum. Doim hamma yog'ingiz atrofingiz patologgacha kitob bo'ladi-da. U meni o'sha kitob o'qishdan chiqib ketgan jarayonda meni kitob o'qishga yana qaytargan nima hisoblanadi. I qizcham olib ketganman, 9 yoshar qizcham yonimda. U qizim ham maktabga borardi Oxfordda. Atrofida permenaga chiqqanda qizlar borib kitob olib olib ko'chada lojaykada yotib o'qiyverardi-da. Aman qizim ko'proq o'sha telefonlarga o'rgangan. O'sha qizimni ham shu narsa qaytardi deb hisoblayman va men eng meni davlat xizmatchilari uchun mana vaqti yo'q degan odamlar uchun men esimda Adliya vazirligida ishlagan paytimda Adliya vazirligida kutubxona ochilgan. O'tiradigan joylari shunaqa chiroyli remontlar qilib berganlar, har xil adabiyot bilan to'ldirib berganlar. Odam yarim soatini obed paytini nimaga, ovqatga nima qilsa bag'ishlasa, yarim soatini chiqib kitob o'qishi mumkin edi. Kitobxonlik anaqalari konkurslari, har xil tanlovlari qilishdi vazirlikda va shu vazirlik xodimlarini ham kitob o'qishga yana undadi. Demoqchi bo'lganim, o'qiyman desa, qilaman desa imkon topish shart. Endi qarang, mana hozir mana Hindiston, boya Xitoy dedik, Hindiston dedik. 2023-yilda Hindistonda har bir o'rtacha odam deyilganda endi haftada 10 soati 42 minut kitob o'qishga, demak kuniga 1,5 soat, 2 soat vaqt topar ekan Hindistonda. Aholi ko'p, ish juda tig'iz. U yerda vaqt degan narsa bizaga qaraganda ming chandon
tanqisrog'i, lekin Hindiston rivojlanyapti-da, tibbiyoti ham, to'g'rimi? Mana inglizlarni baxti saodati nimada? Shu kitob o'qishda. Sizga bitta masala aytib o'tmoqchiman. Kim bilgan xodim, ha? Mana insonni jismi bor-da, mana gavdasi, ha? Uni ko'pchilik sog'lom hayot qilish uchun chiqib doktorlar nima beradi? Maslahatlar beradi. Tanangiz muhim, insonni ovqati muhim dedi. Insonni ruhiyati ham bor-da, esdan chiqarmaslik kerak. Insonni jismi uchun ovqatlar muhim bo'lsa, ma'naviyat uchun, ilm, ruh uchun bu kitoblar, bu ilm muhim. U agar bu narsa tushib ketsa, mutanosiblik buziladi. Shuning uchun biz ruhiyatimizni rivojlantirish uchun ma'naviyatga albatta ilmga bo'lgan ehtiyojimiz bor. Shu tushib ketsa, demak, bu tanazzulga uchraydi. Inson va mamlakat tanazzulga uchraydi. Bir. Ikkinchi masala, ya'ni bitta masala aytaman. Yo, marhamat. Endi ikkinchi masala, men tarixda shu olimlarni nimaga bizda rivojlangan deb tadqiqot qilganman o'zim uchun. O'rganganimda tarixdagi olimlar, bizdan juda ko'p chiqqan ulamolarni asosiy ilmli bo'lishiga sabab onalari sabab bo'lgan ekan. To'g'ri. Onalar, chunki erkaklar tijorat bilan yo bo'lmasa urush janjal, jangi jadallar bilan ko'p vaqtini ko'chalarda o'tkazgan ekan, ilmni onalardan olgan ekan. To'g'ri. Agar biz millatni rivojlantirmoqchi bo'lsak, demak, ayollarga ko'proq ilm berishimiz kerak, ularga ko'proq yo'l qilib berishimiz kerak. Qizlarimizga, ayollar, shuning uchun ayollarni o'qish bu millatni rivojlantirish bilan bog'liq. Ha, millat tarbiyachisi endi u paytda eng katta qimmatbaho boylik. Agar bitta o'g'il qilsangiz, bu yaxshi odam, lekin ajdodlarimiz uchun ayollar o'qitsiz, bu millatni o'qitsiz degan nima bor? Shuning uchun ayollarimizni, qizlarimizni ilmli bo'lishi o'ta muhim. Shuning uchun ham boya haligi bu qizimizga hali qaytamiz. Endi sekin-sekin har bir xonadonda bu ko'p yig'ilishlarda davlatimiz rahbari ham aytdi, o'zimiz ham aytyapmiz. Bitta-bitta ajoyib kutubxona bo'lish kerak-da, buyuk ajdodlarimiz haqida kitoblar qancha yozilyapti, Orif aka. Uni bilmasligimizga haqqimiz yo'q. Mana bu qizimiz so'z so'rayapti. Keyin biblioteka bizada mana bu qizimiz aytganda kechasi bilan bizada ham Navoiy bibliotekasi gavjummi yo boya Ilhomjon aytdim, soat 9 dan keyin bekilib qoladimi? Shu savolga. Demak, gavjum, ha? Mandan so'rashatda endi Quddus akacha oshirib yuborasiz, juda ko'p maqtab yuborasiz deydi. Ab, men o'zim tanishlarim o'sha yerda xususiy kutubxonalarga boryapti. Hamma faqat badiiy emas. Mana sizga o'xshab o'zini soha. Shuning uchun ular rohat va farog'atda. O'qimagan odam u yerda azob-uqubatda. To'g'rimi, noto'g'rimi? Ko'chada yashar ekan, Orif aka. O'zlarini ham ko'chada yashar ekan. Uy-puy bizada yordam-pordam degan narsa yo'q ekan, siz borib kelgansiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli ko'rsatuv ishtirokchilari. Bu ko'rsatuvga talaba yoshlarning bir vakili sifatida ishtirok etayotganimdan xursandman. Bugungi mavzu yuzasidan men ham o'z fikrlarimni bildirsam. Hozirgi fikrlardan bundan bir oylar oldin men bitta yosh katta onaxon bilan suhbatda bo'ldim-da. O'shanda aytdilar, qiz bolani unchalik ko'p o'qish shart emas. Uni unchalik o'zini aqlini tanimasdan oldin turmushga berib yuborish kerak degan fikrlarni bildirdi. Qanaqadir bilmadim, hech miyamdan ketmadi, dilim og'ridi juddalar. Bizni bu haqida Behbudiy bobomizni aytgan, bizni kemirguvchi illatlar degan yozgan maqolasi bor-da, o'shani o'qiganman, xuddi shu mavzu o'shanda ham ko'tarilgandi. Bizni o'zbek mentalitetimizda shunaqangi haligacha shu kabi masalalar saqlanib qolgan. Ya'ni qiz bola uncha o'qish shart emas, oilani eplash kerak, uy ro'zg'orni o'rgansin deb fikrlaydigan ota-onalarimiz, oilalarimiz haligacha bor. Haligacha ular farzandlarini shu tarzda tarbiyalamoqda. Qizim, kitobingni o'qi, sen ertaga yaxshi ona bo'lishing kerak, o'z sohangni yaxshi mutaxassisi bo'lishing kerak deyishmaydi. Yana o'z fikrlarimni bildirsam, aynan yurtimizda ham bu borada kitobxonlik madaniyatini shakllantirish, yoshlar o'rtasida qator islohotlar qilinmoqda va aynan shu kitob orqali muvaffaqiyatga erishib kelayotgan yoshlarning bir vakili sifatida o'zim aytishim mumkin, xususan boya aytilgan mutolaa loyihasi yoki yosh kitobxon tanlovida deyarli 5 yildan beri qatnashib kelaman va o'zim ishlatayotgan telefon, o'zim ishlatayotgan kompyuter, o'zim ishlatayotgan planshetni o'zim ham bilimim evaziga kitob o'qib men buni qo'lga kiritdim. Va yana so'zim oxirida aytishim mumkinki, jamiyatimizda qiz bola o'qisa
o'z sohasida o'qsa yaxshi olima bo'lishi mumkin. Olimlarni, davlat rahbarlarini tarbiyalovchi yaxshi ona bo'lishi mumkin va buni xalqimiz, millatimiz tushunib yetishi kerak. Agarda hozir tushunib yetmasa, bu kech bo'lishi mumkin. Yosh bo'la turib shunaqa dadil fikrlar bildiryaptilar. Katta rahmat. Katta rahmat. Marhamat. Yuqoridagi fikrlar haqiqatda juda bir qizg'in ketyapti. Munosabat ko'rsatuvida bu mavzuni ko'tarilishini o'zi bir alohida munosabat deb bilaman. Kutubxonalarga to'xtaladigan bo'lsak, mana Oxfordda bo'lgan sinimiz aytganlaridek, muhit juda ko'p narsaga ta'sir ko'rsatadi. Milliy kutubxonani tasarrufida 200 ta kutubxona bor hozir. Hech qaysi mamlakatda milliy kutubxonalarni tizim tashkilotlari yo'q, lekin O'zbekistonda milliy kutubxonani 200 ta tizim tashkiloti bor. Haqiqatda endi joylarda mahalliy hokimliklarga belgilab berilgan ularni shart-sharoiti muhitini yaratib berish, shart-sharoit qilingan, muhiti yaratilgan, kitoblar bilan to'ldirilgan joylarda borib, bugun qarasangiz ko'zingiz quvonadi, haqiqatda joy yetishmaydi. Milliy kutubxonani hozir mana Sadullaga ham ko'rsatib turgan edim, joy yetishmaydi. Yerlarda o'tirib o'qiyapti. 750 kishiga mo'ljallangan kutubxonaga bir kunda 2500-2000 kishi kelib ketadi. Bu o'rtacha hisoblaganimizda. Endi yirik tadbirlar o'tkazsak, undan da ko'payib ketadi soni. Muhit haqiqatda juda katta ahamiyat kasb qiladi. 2006-yilda kutubxonalarni isloh qilish bo'yicha 381-chi son qaror chiqqan. O'sha paytda kutubxonalar tizimi birmuncha o'zgartirish kiritilganligi uchun u qaror bugun kunda o'zini oqlamadi. 2019-yilga kelib kutubxonalar aynan 381-chi son qaror bilan o'zini oqlamagani, tizim yo'ldan izdan chiqib ketganligini biz tushunib yetdik. Bu bilan nima demoqchiman? Tarmoq kutubxonalari, tizim kutubxonalari, joylarda, hududlarda bor kutubxonalar yopilib ketdi. Ta'lim muassasalariga o'tkazildi. Ta'lim muassasalari vazirlik idoralar qoshida kutubxonalar bo'ldi. Bu axborot resurs markazlari, axborot kutubxona markazlari deb nomlandi. Keyinchalik ta'limni isloh qilish, izga solish, yo'lga solishda turniketlar bo'ldi. Aholi kirishi kutubxonaga cheklanib qoldi. Buni hammasi ko'rsatib turibdiki, 2006-yildan 2019-yilgacha bu juda katta muddat, juda ham katta bo'shliq deb bemalol ayta olaman. Kutubxonani qidirib, izlab, topib boradigan joy qidirib qoldi. Kitobxonlar haqiqatda kitobni qayerdan olib o'qishni ham bilmay qoldi. Biz yoshlar kitob o'qimay qo'ydi, yoshlar kitobga bormay qo'ydi, yoshlar kitob o'qimayapti degan tamg'ani mana shu oraliqda qo'yib qo'ydik. Meni fikrimcha, bugungi kunda yoshlar o'qimayapti emas, o'qiyapti. Yoshlarga biz sharoit yaratayapmizmi? Yoshlar boradigan joyi bormi? Tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Milliy kutubxonani tizimida 200 ta kutubxonadan tashqari xalq kutubxonalari. Xalq kutubxonalari emas, mahalla kutubxonalari. Mahalla hokimiyati butun dunyoda mahalla tushunchasi yo'q. Bu O'zbekistonda faqat mahallalarda kutubxona tashkil etish normativ huquqiy hujjati ishlanyapti. Xususiy kutubxonalarda bot takrorlayapsiz. O'zbekistonda ham xususiy kutubxonalar mavjud. Xususiy kutubxonalarni ham qo'llab-quvvatlash, ularni qaysidir ma'noda rag'batlash, rag'bat ma'nosida normativ huquqiy hujjatlar ishlab chiqilyapti. Tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Oxirgi hozirgi qilinayotgan ish bank sohasida. Bank vakillari, Xalq banki hozir mahallalarda, Toshkent shahrida mahallalarda kutubxonalarni ochib, juda ham chiroyli qilib muhit yaratib qo'ygan. Xohlasa elektron ko'rinishda, xohlasa qog'oz ko'rinishda kitoblari mavjud. Biz ular bilan yaqin munosabat olib boryapmiz. Qayerda kutubxona bo'lsa-ki, biz metodik yordam berishga tayyormiz. Xo'p, katta rahmat. Endi ko'rsatuvimiz uchun ajratilgan vaqt mana nihoyasiga yetganligi haqida
ogohlantirishi yapti. Eng muhimi davlatimiz rahbarini yoshlar uchun 1000 kitob loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2023-yil 28-noyabrdagi qarori O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi 24-yil 21-fevraldagi farmoni asosida yoshlar agentligi tomonidan mutolaa loyihasi ishga tushirildi. 500 ming ga yaqinlashib qoldi. Bu aslida kam emas. Ya'ni bu qisqa davr ichida bu mana aytish mumkinki, bugun Orif aka kitobxonlik O'zbekistonda yoshlar harakatiga aylandi desak xato bo'lmaydi. Nimaga? Bitta sababi, boshdan bitta sababi bu yoshlar o'qishga kirish uchun ularda mustaqil o'qishga, mana hozir Tesla ketyapti, o'z kuchi bilan hech qanaqa bir to'siqsiz o'qishga kirish imkoniyati qo'lga kiritilgandan keyin, sharoit yaratilgandan keyin yoshlarni o'zi o'qiyapti. Juda ko'p o'qiyapti. Repetitorlarga borishyapti. Minglab ota-onalar, biz to'g'ri aytamiz, ba'zan sezmaymiz, minglab ota-onalar bolalarini o'qitish uchun hamma narsadan voz kechib, butun mablag'ini sarflayapti. Endi bizni bugungi ko'rsatuvimizdan ko'zlangan maqsad mana shu harakatni iloji boricha ko'proq targ'ib qilib, har bir xonadonga olib kirish. Sizlarni bu boradagi ezgu ishlaringizga biz muvaffaqiyatlar tilaymiz, hamkorligimiz davom etadi. Endi ijozat bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Muhtaram teletomoshabinlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar. Insonlarning hayotida bunday ayol tadbirkor. Bunday siyosiy so'z demak,